الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أبو سعيد الخدري رضي الله عنه دان روايات كلين يبتى رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلر كي سعود بو جهنم ده بر تاغ جهنم ده نهاية بلند بر تاغ بار بو تاغنين اتلر سعود دي بتلر بنا شو تاغ بلن عذاب لنش لكي محكم بو ينكشلر 70 yilgacha shu tog'ning tepasiga chiqariladi. Majbur. O'zi chiqadigan holatda emas u tog'. Lekin farishtalar azob malaklarini uni urib, majbur qilib mana shu tog'ga chiqarishadi. 70 yilda tog'ni tepasiga chiqadi. Va 70 yilda shu tog'ni tepasidan pastga tushadi. Chiqishligi ham 70 yil, undan qaytib tushishligi ham 70 yil. Abadan mana shu azob bilan azoblanadi. Bu tog' shunday bir cho'g'dan bo'lgan, shunday yonib qizarib turgan tog'ki, mana shu jahannamiylar biz o'tgan hadislarda o'qidik, nihoyatda katta bo'ladi. Lekin shu katta bo'lishiga qaramasdan oyog'ini haligi tog'ga qo'ygan vaqtida butun oyog'i yonib ketadi. Hammasi yonib ketadi, o'tin bo'lib qoladi. Majbur farishtalar urib chiqaryapti uni haydab. Ikkinchi oyog'ini ko'tarib bosadi unga. Bosganda bu oyog'i ham yonib ketadi. Haligi yongan ikkinchi oyog'ini ko'targan vaqtda Alloh subhanahu va taolo uning oyog'ini qaytarib yaratadi. Yana sog'lom bir oyoq bo'ladi. Uni yana o'tga bosgandan keyin yana oyog'i yonib ketadi. Mana shunday qilib har bosganda yonib, ko'targanda oyog'i qaytarilib 70 yilgacha tog' tepasiga ko'tariladi. Mana albatta ba'zi yerlari nihoyatda qiyin bo'ladi, majbur qo'li bilan ushlashlikka. Qo'llari ham toqqa tegishligi bilan yonib ketaveradi. Mana shu darajada nihoyatda shiddatli, haroratli bo'lgan toqqa farishtalar uni haydab chiqarishadi. Doim mana shu azob bilan azoblanadi bu odam. Imom Termiziy rivoyat qilyaptilar. Alloh subhanahu va taolo bu Sa'ud kalimasini Muddassir surasida zikr qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qarshi chiqib, Qur'onga qarshi chiqqanligi uchun Hadisga qarshi chiqqanligi uchun, islomning yoyilishligiga to'sqinlik qilganligi uchun, mu'minlarga aziyat berganligi uchun Alloh subhanahu va taolo mana bunday din dushmanlarini Sa'ud degan bir tog' bilan qo'rqitdi. Qur'onni masxara qilgan edi. Bu Qur'on insonning so'zi, Allohning so'zi emas, Allohning kalomi emas degan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni masxara qilgan edi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo unga aytdiki, men unga shuncha mol va davlat berdim, shuncha farzandlar berdim xizmatini qiladigan. Yana mendan rizq tama qiladi, umid qiladi. Lekin nihoyatda bir qaysar, sarkash bo'lgan odam. Men uni mana shunday Sa'ud degan tog' azobi bilan azob beraman deb xabar berdi. Ana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo bu azobni zikr qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana bu hadisda Sa'udning nimaligini bizga sharhlab beryaptilar. Wa an Abu Sa'id al-Khudri radiyallohu anhu an-nabiy sollallohu alayhi va sallam qol fi qawlihi kal-muhl ay ka'akari zayt fa iza quriba ila wajhihi saqatat sarwat wajhihi fihi rawahu Tirmidhiy. Abu Sa'id al-Khudri radiyallohu anhu dan rivoyat qilinyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Kahf surasidagi kal muhl muhlga o'xshagan degan oyatning ta'sirida aytayaptilarki, jahannamdagi bu suvlar, jahannam ahliga ichiriladigan, majbur qilib ichiriladigan suvlar muhl deb aytiladi bitta oti. Eritilgan misga o'xshaydi. Muhl deb aslida arabchadagi lug'atdagi ma'nosi eritilgan mis degan. Bu xuddi zaytun yog'ini loyqasiga o'xshaydi. Masalan, zaytunni yog'ini chiqarganingizda shu yog'ini tagida albatta bu kirlari bo'ladi, shunday cho'kadigan loyqasi bo'ladi. Shunga o'xshagan bo'ladi. Ya'ni bir ko'rimsizligidan payg'ambarimiz alayhisalom tahbir beryaptilar. Bu nihoyatda bir sassiq bo'lgan, zaharli bir ichimlik. Jahannamdagi jahannamiylardan oqib tushib turgan yiringlardan, qonlardan to'plangan suv. Va nihoyatda
harorati ham shiddatli. Shunday bir issiqki, mana bu odam jahannamda Allohga nib, yo Alloh, biz jahannamda yonib nihoyatda tashna bo'ldik. Bizga suv ber, chanqayapmiz deb yalingandan keyin Alloh subhanahu va taolo farishtalarga aytadiki, bularga muhulga o'xshagan jahannamni suvidan beringlar dedi. Shunda farishtalar jahannamdagi idishlarda olib, shu muhul degan sassiq ichimlikdan bunga berishadi. Majbur bunga berilgandan keyin yaqinlashtirilganda haligi suvni ko'tarib ichishga majbur, boshqa ichadigan narsa yo'q. Ichmasa ham urib ichiradi uni. Shunday yuziga olib kelgandan keyin haligindan chiqqan haroratga butun yuzining terisi oqib shu idishning ichiga tushadi. Butun terisi. Hali keyingi rivoyatda keladiki, butun boshini terisi. Butun boshini terisi, yuzi-yu boshi hammasi mana shu sochlari bilan mukammal erib shu idishning ichiga tushadi. Qarang, yana o'zi ichadi shuni majbur. Faqat shu boshini suyagi qoladi xolos. Albatta u nihoyatda baqiradi, shundaydir baqiradiki, agar u bu dunyoga baqirsa edi, dunyodagi hamma insonlar yuragi yorilib o'lardi. Bardosh qila olmasdi uni baqirganiga. Lekin shunda Alloh subhanahu va taolo yana uni boshini terisini yaratadi, yangidan teri bo'ladi. Farishtalar urib majburingga ichirishadi. Qarang buni issiqligini. Bu shunday issiq bo'lyaptiki, hali ichishingizdan oldin yuzingizga olib kelganingizda yuzingizni terisi, boshingizni terisi bardosh qila olmasdan oqib, mana yiring bo'lib qon bo'lib chiqib ketyapti. Mana shunday issiq bo'lgan suvlardan ichirishadi. Imom Termiziy rivoyat qildi. Wa an Abi Hurayra radhiyallohu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الحميم لا يصب على رؤوسهم فينفذ الحميم حتى يخلص إلى جوفه فيسلت ما في جوفه حتى يمرق من قدميه وهو الصهر ثم يعاد كما كان رواه الترمذي أبو هريرة رضي الله عنه رواه كلنده پیغمبر صلى الله عليه وسلم اتلر كي جهنمده Hamim degan yana bir suv bor. Mana shunday azoblarda turlari ko'p nihoyatda. Biri mana muhul degan bir nihoyatda yomon ichimlik bor edi, yana hamim degan. Nihoyatda shunday qaynab, sharaqlab turgan bir issiq suv bor. Xuddi bu tezobga o'xshaydi, kislotaga o'xshaydi. Balki undan ham battar. Jahannamiylarni boshidan quyiladi mana shu hamim degan issiq suv boshidan quyiladi. Bu shunchalik issiqki, hamim degan suv boshidan teshib ichigacha kiradi. Ichiga kiradi mana shu suv. Kirib ichidagi butun narsalarni eritib, hammasini shunday surib chiqadi. Xuddi bir narsalarni artib turganidek. Ichini mukammal artib tozalab chiqadi bu. Hattoki oyoqlardan teshib chiqqunga qadar. Mana boshidan kirib, oyog'idan teshib chiqyapti. Mana shu jahannamining ichidagi butun ichaklari Midalari, oshqozonlari, yuraklari hammasini eritib, suv holatiga chiqarib yuboryapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytilarki, mana shu sohir dedilar. Bu sohir ham Qur'onda o'tgan narsa, ya'ni eritish mana shu dedilar. Jazobda mana jahannamda eritish azobi ham bor. Keyin bu inson yana oldingi holatiga kelyapti, xuddi onadan tug'ilgandek bo'lib, soppasoq bunga yana shu azob takrorlanyapti. Abadan shu azobda davom etadi. Imom Termiziy rivoyat qildi. Mana qarang, chunki mana bu insonlar Qur'onga muxolif bo'lib yashagan edi. Hadisga muxolif bo'lib yashagan edi. Alloh yo'lidan ketmagan edi. Payg'ambarning sunnatlariga amal qilmagan edi. Butun hayotida islomga zarar berib, mu'minlarga, islom ahliga zarar berib, aziyat berib yashagan edi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo unga mana bunday qattiq azobni beryapti. Siz tasavvur qiling, shunday bir qattiq issiq bo'lgan suvni boshidan quyyapti-yu, ichida hammasini eritib chiqarib yuboryapti. Bu oson narsa emas bu. Yana unisiga jahannamiylarning kattaligi zikr qilindi o'tgan hadislarda. Har bir kishi bir tog'dek keladigan darajada katta bo'lgan. Nihoyatda katta. Shuni ichini hammasini eritib yuboryapti. Alloh subhanahu va taolo bizni ogohlantiryapti, "Ey qullarim, ehtiyot bo'linglar. Bu devafo dunyoni deb bu jahannamni sotib olmanglar. Mana bunday azobga qolmanglar." Bu dunyodagi ozgina imtihon uchun, ozgina musibat uchun, ozgina qiyinchilik uchun Allohning yo'lini tark qilmanglar. Qur'on va hadis yo'lini tark qilmanglar. Chunki Qur'on va hadis yo'lini tark qilsalaringiz, jahannamdagi azoblarga sabr qila olmaysizlar. U davomiy bo'ladi.
bu dünyadaki musibetlerge sabır kılıyorlar ki cennet sizlerdeki olsun. واجتث أصل الخائنين لا تبقي ديارا وقم واصدع فإن الأمر دين سلف العروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين واغلظ وأدب من بغى واضرب بنانا والوتين